Салам алейкум, дорогие друзья. Скоро у нас Новый год, и наш дорогой дрессировщик Бабур обучает оленя для прогулки, чтобы в дальнейшем посетители могли спокойно с ним гулять и отмечать новогодние праздники. Бабур, Приветствие! qancha ko'p hayvon o'rgatsak bizga shuncha ko'p oila yaxshi chiqadi mana inshaolloh bugun bizni birinchi kunimiz mana hozir yaxshi ketyapti lba buni ismini luba qo'yganbiza молодеs мaлlades молодец люба mana biza assalomu alaykum aziz vatandoshlar mana bugun severныy olem bilan заниматься qilaman buni o'rgataman bugun birinchi kunimiz o'zimizni bizani alenimiz borisdi o'lib qoldi yaqinda o'shani o'rniga mana buni замена qilib bugun o'rgatyapmiz новый годga tayyorgarlik yangi yilga shunaqa qor yog'adi mana shu joylarga o'sha qor vaqti shu aylanib yurish kerak odamlar bilan birga bu bilan aynalish rublga bir yarim ming rubl turadi ming rubl bir yarim ming rubl yigirma minutda mana shunday qilib aylanib aziz vatandoshlar mana bu qizimiz mana alini o'rgatyaptilar скажи пару слов katta salom aka akalar akalar mana biza o'rgatyapmiz mana shu qiz bilan yaxshi judayam talantli qiz ismi anya judayam yaxshi qiz qo'lidan kelgancha yordam qiladiikkovmiz